Hammaga hey yo do'stlar, sizlar bilan Jasur XP do'stlarim. Bugun videomizda Minecraft o'yinida kimning uyi zo'r o'yinini o'ynaymiz. Bitta o'rtog'im, bitta ukam bilan. Ukam, o'rtog'im Minecraftda ismi Death Wolf. Ukamniki endi aytolmayman, Ariydi xullas. Yonimda bitta o'rtog'im bor. Uni ham qo'shmoqchi edim, u telefon olib kelmagan ekan. Salomlashib bor, Abdulaziz. Salom ham do'stlar, mani ismim Abdulaziz. Day bo'lmasa, qaranglar, man o'rtaga, sizlar yon chekkaga. Jafar, san o'ng tarafga, Abdulloh chap tarafga. Hop. Давай. Давай, всё, давай, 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 давай. Так, narsalar o'g'irlaylikmi? Jasur? Jasur? Narsalar o'g'irlaylikmi? Yo'q, farqi yo'q. Давай. Nimadan qursam ekan uyi, bolalar? Man сразу doskalar olaman. Ha, bo'ldi, hozir dekorativ yo'q Kerakli quraman. narsalarni oldim. Ha, ishi. Ishi ham esdan chiqmish. Кровать. O'tirgan stol kerak. Hop, daraxt olamiz. Hop, buni olamiz. Ay, ko'yish boshladim. Hozir dekoratsiya hisoblab chiqay. Ay, ko'yish boshladim. To'rt blok bu yoqqa. Amsterdam o'tib ketmasin, ha, blok. Ha, bo'ldi, bolalar, nima uy qurishni bildim. Ideya topdingizmi? Yo, o'zim o'ylab topdim. Voy, 200 balansini ham. Lekin men ko'chamayman. Просто ko'rib turaman. Lekin ko'chamayman. O'zimiz stilni uy quraman. Dahshat stilli. Bu yoqqa mundoq. Dahshat chiqyapti. Eshik qani? Qani? Eshik topildi. Olindi. Давай. Qarang, poylab ham turish kerak, qanaqa uylar quryapti ular. Javhar oq blokdan quryapti. Abdulloh taxtadan quryapti, yerlarni buzib. Yer tagida qoldi. Hozir meniki hozircha g'alati chiqib turibdi, lekin oxirida zo'r qilaman. Aniq. Meniki bab cho'tki. O'zing ham cho'tki bo'lasan. Labami? Quyib olmang uyimizga lava. Taxta yonadi lavada. Chichvor. Bola, Abu hozir chichvor ish qildi Abdulloh. Voy, voy, IQ bile. Voy, mana qaranglar, yonyapti. Voy, hamma qurgani. Abdulloh qurgani. Suv quyi tez-tez. Oxirigacha Chichvor. yonmasin. Oxirigacha yonmasin. Bila. Oxirigacha yonmasin. Bo'pti, omadsiz. Omadsiz. Chichvorning-ku, Abu. Abush, babush. Abu Dabi. Bu mani kallamga zo'r ideya keldi. O, bas. Zo'r kallamga ideya kelib qoldi. Ideya hech kim olmaydi. Oy, nimaga klaviaturam ish qilsa bunaqa bo'ladi? Klaviatura yaxshi. Zo'r blokka qo'ydim. Mayda anaqa qilyotdi. Mana qilma. Qoldi. Bola, mana bu yonyapti. U telefonga, planshetiga qarab flotni o'chirmoqchi bo'lib. Mana bunda qilyapti, flotman deydi menga. Abdulloh, IQ joyi, miya joyidami? Qonun ajrashning yo'q, miya bilan. Qanaqasiga o'chirish mumkin unaqa? Yaxshi, Abdulloh Fizikaga ham to'g'ri kelmaydi. Ovoz chiqadigan joyi yo'q. Fu qilmabsan-da, yaxshi. Fizikaga ham to'g'ri kelmaydi. Geometriyada hech kim to'g'ri kelmaydi. Bola, bu meni ikkinchi kanalim. Birinchi kanalim Tichvarishim bo'lib o'chib ketdi. Ban berib yuborishdi. Ban berilmadi Google tomonidan. Nimagadir o'chirildi. Ertalab tursam qarasam akkaunt yo'q. Google o'chirib tashlagan. Endi nima ham qilardik? O'chmaganda hozir boy bo'lib ketardi. O'chmaganda hozir obunachim ko'p bo'lardi. Endi yana boshqatdan to'plash kerak. Shu videoni yaxshi qaniydi? Oppo, qaysi blokidan? U ani blok topolmayman, bitta blok kerak edi menga. Ismi nima edi? Ismini ham bilmayman hozir, eslolmayapman. Kibasmi? Ben kibasmi yoksa bu? Nazira bitta cho'zinchoq bloki. Cho'zinchoq. Bu yog'ini kesib tashlayman baribir menimcha. Nimani kesib tashlaysan? Ey. Kibasmi? Ha, bu nima? Osilib turadi-ku, Nezirda daraxtlarda. Bolalar, men mana shu joyini kesib tashlayman-da, qo'yib yuboraman YouTube'ga. Tag'in bolalar topgunimcha o'tirmaydi-yu, zerikib. Bolalar, bir oy ichida 100 ta bo'la olamizmi? Komment yozamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna. Bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Hammamizga yaxshi. Ha, mana bolalar, mana mana bularni so'rayapman men. Qani Clash of Clans o'ynaymiz. Bundan keyin sizlarga aytmoqchi edik, bu syurpriz edi. Lekin men aytardim. Chunki men chichib yubordim. Adras qo'ydi bu gapini. Clash of Clans ham o'ynaydigan odamlar bor. Kimdir o'ynasa, men bir oy ichlarida 9-ratusha bo'ldim. Bilganlar aytsin, ratusha nima? Men ham video olaman o'shani haqida bolalar. Birga olamiz. Faqat Jasur Buzlom u puli ko'p o'ynaydi, lekin men o'zimniki pulsizini o'ynayman. Men o'zim bolalar o'sha Clash of Clans hozir bu videodan keyin chiqadi, o'sha akkauntini o'zim rasmga qo'yib yuboraman o'sha videoda. Ekranga chiqarib qo'yaman. Nabodo men bilan do'st bo'lishni xohlasanglar, meni IDimni ham IDsini ham ekranga yozib qo'yaman. Ekranga IDni yozib qo'yaman. Klubni ham ko'rsataman. Keyingi videoda, bu videoda ekranga chiqib kelmaydi. Kerak bo'lganlar kirsin. Menda u yoqda ko'p akkauntlarim bor. Xullas, klubga anaqa поддержка kerak edi. Bitta anaqa sharli joy bor, o'sha yoqqa поддержка qilish kerak. Clash of Clansni tushunadiganlar bo'lsa, kim 6-ratusha bo'lsa, srazi klubga kiraverishi mumkin, chunki 6-ratushadan kattalar, kichkinalarni ololmaymiz-da. Bile. O'xshamayapti. Qo'yil endi. Ana endi to'g'ri bo'ladi hozir. Shu daraxt qo'yish ezmishdi. Komment yozamiz to'g'ri bo'lsa. To'g'ri bo'lsa bitta ichgan qoldiramiz. Meni uyimni qaranglar. Hozir ko'rsataman bolalar. Jasur. Da, bu uyda shundoq kirasizlar, go'sht bo'lib chiqasizlar, bu yeb o'tiradi keyinchilarni. Mana anu. To'g'ri, normal. Mana buni atrofini oq qilganing, lekin нормальный bo'pti. Нормальный. Endi mana buni buzib tashlaymiz. Buni tagidan anaqa bormi? Ha, bo'ldi, tushundim. Endi Jafar XP'nikini обзор qilamiz. Bu yoqqa man chiroq qo'yaman. O Jafar anaqasi zo'r, juda zo'r. Basseyn Basseyn quribdi. quribdi o'sha. Yoniga uy. Bo'ldi, maniki ham hozir tayyor bo'lib qolar. Mana uyim ikki qavat bo'ladi-ku. Oo, dekoratsiyani qaranglar. Zo'r quryapsan-u. Sen o'zingni maqtayapsanmi? Men buni aytyapman. Men bu bolani. Yo'q, mani aytyapti-ku. Jafar kimni aytyapsan? Obunachilar aytyapman. Obunachilar kimniki zo'r chiqqan kommentga yozamiz. Mana bu Death Wolf, Man o'lim bo'risinikimi yoki manikimi yoki Jafar XP'niki? Xullas, hammasini kommentariyada. Maniki bo'lsa obuna bo'lamiz, Abdullohki, ya'ni men bolaniki bo'lsa like bosamiz. Yo'q, like Jafar XP'niki bo'lsa komment yozamiz. Mana qitimirchiligiga nima deymiz endi, mayli. Mayli, bir marta kechiramiz bolani. Ikkinchi marta bo'lsa kekxo'r chiqarib yuboraman. Jim chiqarib yuboraman. O'zim teleport qildim. O'zimga o'zim teleport qilib qo'ydi bola. Qara, yana o'zimga o'zim teleport qilib qo'ymasang bo'ldi. Teleport qilma. Hop. Ho, sizdan Voy chetga o'tib qo'yaman. jallod, kesib tashlayman joylarni yana. Tema. Bu nimadir bosdim ham uking. Bosaversin. Chet ketdi ulardan. Chetga olib tashladisan, na bu chet yo'qsan endi. Kutuvchiligi yana menga shunaqa narsa kutib oladi. Yo'q, to'xtanglar, yana bir marta qalin qilish kerak. Yaxshiroq To'xtab turinglar deyishimni qaranglar, bila. Давай. Так. Yer ko'payib. Ko'payib. Uch qavatmi? Uch qavat. Uch qavat? Hı. Qiziq ekansan sen. Qiziq emasmi? Qiziqmi? Uch qavat zo'rda. Uch qavat oq Pushtidan ekan, kerak, hatto oynadan pushtidan. bo'ladi. Voy, zo'r. Daltonikmisan? Pushti deysan. Siyoh rangi. Daltonik deydi. Daltonik. Pushtimi? Siyoh rang po'xuyda endi. Pofik. Fizika ham to'g'ri kelmaydimi? Ey, manga to'g'ri keladi zato. Osmonga o'tib ketdi-yu. Yettinchi osmonga uchib ketdi. Shunaqa Minecraft endi Yettinchi bu osmonga. Minecraft logikasi deyiladi bu. Bu men hayot emas, bu real hayot. Ota. Nima? Birinchi qavatmi? Ikkinchi qavatmi? Ikkinchi qavatda. Birinchi qavatda bitta bo'ldi. Yo, to'xtanglar, bir qavatdan chiqish kerak. Tutashimiz. Ha? Ikkinchi qavatga o'tdi. Oddiy uy quryapti-da, oq blokdan. Men o'ylab quraman, unga farqi yo'q. Oq blok bo'lsa bo'ldi, shuni oq blok bitta blok qo'yib qo'yaymi? Mana uy cho'tkisi. Yo'q, buzasan deb o'yla. Vuy. Hozir bujuvaniya qilib qo'yaman. Manimi? Hı? Ey, jimey. O'zing vijuvaniya qilib chiqazaman. Nima? Vijuvaniya yaxshi. Buni kartasi ko'rsangiz ta'sir qilmaydi bunga. Ularni chetlarini o'chirib qo'yaman. Bilaman. Mani umuman chet ishlata olmaydilar. Ertalab xohlaganlarini qila olmaydilar. Ertalab o'zi tushmaydigan qilib qo'yaman. Bo'lsa jonga Oddiy uy bo'ldi. Qog'odigan qog'oz tushmaydi. Ha? Ha, oddiy uy bo'ldi menda. Sendami? Normalniy qur, ja bo'lmasa. 2 qavat qurasanmi? Xo'p, bo'ladi. Aka. Akaji. Xohlasang qurma, o'zing bilasan. O'zingga bog'liq. Maniki hali yana bir qavat bo'ladi. Qalbingga bog'liq, mog'orlab ketgan qalbing bo'lmasa agar. Qalbing bo'lmasa, Yomon qilgan, a? olam bo'lmas. Men hozir anaqa qiladi-yu, qalbim bilan dedimi, nima deydi? Qalbim bilan. Qalbing bilan ishonsa. Qalbing bilan, qalbingga ishonsa. Mana bunisi deyapti Arti. Seni qalbing mog'orlab ketgan ekan-ku deydi. Qalbing mog'orlab ketganmi deydi. Bu qalb emas, bu g'irt qalb. I, nima? Bu qalb emas, g'irt qalb. Bu sassiq qalb, Arti sassiq. Reker zo'r. To'g'rimi bola? Kommentga. Yomonlashmas endi menga yoqadigani. Birovlarga boshqalar yoqadi endi. Menga shu yoqadi. Arti stili. Reker o'rtancha. Obuna bo'ling. Bola obuna bo'lamiz. Videoga like bosamiz. Bular Va kommentga o'zingiz qo'llaysiz. Vuy, qanaqa qilyapsan? Jasur. Uyingni zo'r qilib qo'yibsan. Lava qo'yib bo'lmaydi aytgancha tomga, yonib ketadi. Jasur har doimgi legenda. U zo'r qiladi. Chunki Manchi? sen zo'r qilasan. Ha, bir xil narsani ishlatasan sen. Bitta blok? Bo'ldi, xullas men bo'ldim. Bo'ling, endi kuzatib chiqsang bo'ladi Tezroq bolalarnikini. bo'linglar. Bo'laymiz. Mana hali bir qavat qo'yishim Qishloqlar kerak. bormi? Qishloqilar bor. Так. Ha, ichiga dekoratsiya qo'ymadinglar-ku. Jafarni uyini Man hali bo'lmadim. chiqamiz biz. Liftani. Ya buni ekib bo'lmaydi-ku taxtaga yetgancha bola. Так. I, Iye, hech narsa yo'q ekan. fizika ham to'rt. Men hali qo'ymadim uyimga. Mani uyimga kirdingmi? Jasur, nega mana bu tomonni hech narsa qo'ymading? Endi hali qurib bo'lmadim. Eshiging yo'qmi? Eshigi yo'q ekan Jasurni. Qayerdan kiriladi? Buzib Hali kiriladi. qurmadim-da. Nimaga Oy ko'p oy oy. Oy oy oy. To'xtab turinglar hozir. Daraxt qayerda edi? Ha, mana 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 daraxt. shu yerda, mana. Yo, blok. Ay, blok nima? Daraxtni o'zi kerak menga. Undan Hop, hozir, hoppana. Ay, rus. Bala. Topish kerak endi daraxt, pastga. Bu mana. Daraxt o'zi yerda bo'ladi-ku, yerdan daraxt topsiz bo'ladi. Ibri tep qoladi-ku katta bo'lsa. Qanidan u bola o'stiradigan. Hozir ko'rasan. Yerda bo'ladi aka. Shoshilma, bo'tam, shoshilma. Shoshilsang chiranib qolasan. Daraxt ichiga kirib ketib qoldim bola. 8-chi ratushi. Qo'y. O'stiradiganni tashlab yubordim adashib. Bibi. Ana endi to'g'ri bo'ldi. Bosish kerak. O'stirib bo'lmas ekan. Demak, bundoq qilamiz. Men hali ko'rishimga ancha bor shekilli. Bir pastda ko'p bo'laman shekilli. Buni ikki qismli qilamiz shekilli bola. Yo'q, bir qism bo'ladi bo'ldi. Hozir bugun bitadimi? Siz qilasanmi? Bizasiz. Bola, bu kartada biz dekoratsiya qurishimiz ja shart emas, chiroyli qilishimiz. Faqat usti chiroyli bo'lsa bo'ldi. Kimniki bo'ldi? Meniki bo'ldi. Meniki hali bo'lmadi. Meniki. Ikkinchisini qurmoqchi edim bola. Hozir shundoq chiroyli turibdi-da. Qaralari uyimni salla, jinni olib qolasanlar ko'zinglar. Yo'q, men bu pastini hali to'g'rilamadim, endi to'g'rilayman. 8-chi ratusha yotibdi. Hamma tomini ko'rishim kerak. Chekkalarni ko'rishim kerak. Chekkalarni hali Yomg'ir o'chirib yuboring. Yomg'ir o'chirib yubor. Cheating ishlaydi-ku. Uni cheati bor-da. Cheat hammamizda ishlaydi. Faqat Abdullohda emas. Ha, o'chirdi. Abdulloh o'chirdi, o'chirdi Abdulloh. Abdulloh g'irromchilik qilyapti o'shancha. Teleportga yotibdi. Shunga o'chirib qo'ydim. Bo'lmasam o'chirmas edi. Battar o'chirdi. Teleportga mayadi shu. Opani. Opanna. Opan na na na. Man hamma bolalar kutamanlikni cheatni o'chirib qo'yaman. Aka, man kutamanlik qilaveradi. Cheatlarni o'chirib qo'yaman o'sha yerda. Jafar XP'ga obuna bo'lib qo'yinglar. Jafar. YouTube'ga yozsanglar, xuddi manikidaqa yozsanglar chiqib kelaveradi. Faqat Jafar deb. Ha, faqat Jafar XP. Faqat tomi bor. Tomni uchiga kirishing kerak. O, qalay chiqdi mana bu joyini qara. Uyimni qara, uyimni. Mayda ham qilib ko'rishim. Endi eshigi yo'q, u hali endi qo'yaman-da eshigini. Ona ham yo'q. Nafas ololmay o'lib qoladi. Bu sizga haqiqiy hayot emas. Minecraft hayot bu. Yaxshi, Minecraft hayot, yomon hayot demayman. Tomdan bitta blokdan ko'raolmayman. Dahshat blok ishlataman, tomni yopishga mos. Ye, mana bosma. Eng ko'p qo'ygan video mana shu bo'lsa kerak. Bo'ldi, mani uyim tayyor. Kimning uyi tayyor? Mani uyim hali emas. Dahshat uy ko'raman. Kim Usti bo'lsa bo'ldi. Kim chetda yoqdi? Mana shunda Jafar keyingi qismga Jafar videosini ko'rsatamiz. Mana shu videoga 5 ta like yig'inglar. Bu birinchi qism. Yo, Jafariki shunaqa chiroyli chiqqan, keyingi qismda ko'rsatamiz. Bir qism. Bir qismli bo'ladi. Prosta men spoilerga qo'yib yuboraman sanikini. Rasmga olib qo'yib qo'yaman, chunki juda chiroyli chiqyapti. Vinam chiroyli. Jafar uyini bolalar. Videoga oling. Keyin Jafar uyi zo'r. Mana hozirgi uyi ko'rasizlar. Men buni ko'rsatmayman keyin. Buni nimaga? Ko'rsti hozir bitiraman. Ichiga narsa qo'ymayman. Bo'ldimi, shuni tomini bitirsang bo'ldimi? Tomini bitirsam emas, ana endi tomini uch burchak kirish kerak. Uch burchak? Yo'q, xunuk bo'lib qoladi. Jafar, uch burchak qilma tavsiyam. Uch burchak qilma. Xunuk bo'lib qoldi. Bu uch burchak qoladi. tushmaydi. Bu to'rt burchak uy, hozirgi doktorxonalarga o'xshagan uy ekan. Ha. Hop, boylarning uylaridan. Da, biz bu to'rt burchak qilma, uch burchak qilma boshini. Hozir ichini to'ldirib olay, tez bo'laman. Ichini to'ldirma. Maniki kichkina Bitta bir uy usti bor. bo'lsa bo'ldi. Mana bolalar, Jafar uyi. Basseyn ham quribdi. Mana bolalar, dahshat chiqqan. Spoilerga ham qo'yib, previewga ham qo'yib yuboramiz. Endi Abdulloh, yo, obunachilar, sizlar baho qo'yasizlar, biz baho qo'yamiz. Men qo'yardim bunga 10, 10dan 10 qo'yaman. Abdullohning uyiga 10dan 10 bunga ham. Qani buni ko'raylik, to'xtab tur. Men Abdullohning uyiga, Abdullohning uyini ko'ra olaylik keyin. Sizga Obuna 18 beradi. bo'ling. Bola, rostdan ham obuna bo'linglar, kitob to'g'ri gapiryapti. Sizga Ko'raman bu. 10dan 8. To'ppa-to'g'ri. Ya, adashib buzordim, uzr. Aka, Yaxshi sizga o'rganing. 10dan 8 berardim. Saniki, zo'r uy chiqqan-ku. Sen nega to'p-to'p burchak bo'lib qo'yasan? To'p tur burchak. Sanikichi, saniki. Manikida o'ynalib olsin, sinikida o'ynalib bo'lsin. Men ulgurmadim. Bo'pti. Bo'lmasa bolalar, komment yozamiz. Mana shu uchalasini spoiler qilib yuboraman, ekranga qo'yib yuboraman. Previewga qo'yib yuboramiz bolalar. Hop, screenshot qaysi? Ya mayli. Bundoq qilamizda. Hoppa. Screenshot bo'ldi. Bo'ldi, endi mana shu yerda previewga qo'yib yuboramiz. Bo'ldi. Dahshat Bo'pti. chiqdi, qani? Xayrlashaveramiz. Qani? Hammaga xayr Uyim bolalar, keyingi videoda Qani ko'rishguncha. chiqdi uyim? Hammaga xayr. Uyim qanaqa chiqdi? Zo'r.